qandaydir anglashlar olarsiz. She'r nomi umr mazmuni deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim kecha. Iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi. Men esa yerga go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, ayblaring qo'ya tur. Ayondir shunday. Axir Robbing uchun shuyam bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni his eta oldingmi? Men bilmoqchiman. Yaratdim ajoyib kun botishlarin. Zavqlana oldingmi yoki sezmading? Tinglab momaqaldiroqni guldurashini ko'rdingmi? Quyoshning chiqishlarini. Yaratdim xilma-xil hayvonotlarni, shovqinli sharshara, serviqor tog'lar, osmondagi qushlar, suv osti olam, g'aroyib daraxtlar, turfa gullarini, g'orlar va vulqonlar, go'zal vodiylar, o'rmonlar, to'qaylar, dengiz, ummonlar, aytgin, u joylarda keza oldingmi? Axir sen uchun yaratdim cheksiz imkonlar. Mo'jizalarni atay yer uzra sochdim. Odamlar sayohat qilsinlar deya, umri davomida yer yuzini kezib, dunyoni farzandlarga ko'rsatsin deya. U javobim kutar. Men esa lolman. Botini olmadim unga qarashga. Yaratgan qovog'ini uydi, men esa jimman. Bir chora topolmam o'zni oqlashga.